Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 47-darsimizning 5-qismida ham yana bir bor ko'rishib turibmiz. Demak, sizlar bilan 41-misolga kelganmiz. Demak, bu yerda aytilyapti, mana shu A, B, C, D larning nisbati mana shu kabi deyapti. Bo'lsa deyapti, mana buning qiymatini aniqlang deyapti. Bu yerda nisbatga to'ppa-to'g'ri o'sha sonni ana tenglayveramiz. Ya'ni A teng ekan 2 ga, B teng ekan 3 ga, C teng ekan nechiga? 4 ga va D teng ekan 5 ga. Mana shularni olib kelib 10-10 ga qo'yib-qo'yib hisoblab qo'ysak bo'ldi. Demak, A ning o'rniga 2 plus B ning o'rniga 3, C ning o'rniga 4 va D ning o'rniga 5. 2 ni 3 ga qo'ysam 5, 4 ni 5 ga qo'ysam 9. Demak, 5 taqsim 9 degan javob bo'lar ekan do'stlar. 5 taqsim 9 degan javob mana bu C javobda bo'lgan ekan. Mana ko'rinmay qopti, mana 5 ekan. Demak, C javob bo'lar ekan do'stlar bu yerda. Xo'p, 42-misolimizda aytilyapti do'stlar. Qaranglar. Agar deyapti, mana shu bo'lsa deyapti, quyidagi ifodalarning qaysi biri qiymati har doim butun son bo'ladi deyapti. Misol uchun oddiygina A'ni o'rniga barchasini 2 qo'yib ko'rib kelaylik. Mana bunda bo'ladimi? 2 ning kvadrati 4, 1 ni qo'ysam 5. Hayotda bo'lmaydi, chunki juftga 1 ni qo'ysam albatta u toqqa aylantiradi, hech qachon bo'lmaydi, bajarmaydi. Ba'zi bir hollarda bajaradi xolos. Mana bundachi. Misol uchun bu yerga toq son qo'ysam, 2 ta toq son. Misol 2 qo'ysam 2 ning kvadrati 4, 2 ni qo'ysam 6 bo'linadi, lekin endi 3 ni berib ko'rsangiz bu yerga 3 ko'rish 9 qo'ysam 12, to'g'rimi? Qo'ysam 12. Endi 4 berib ko'rsamchi, 4 ko'ra 4 16 qo'ysam necha? 20 bajarmaydi, demak bu ham ketdi o'z-o'zidan. Endi bu yerda yana necha ekan? Mana C ekan endi bu yerda. C da aytilyapti. A qarshida A ning kvadrati minus 1 deyapti. Xo'p, mana shu holatda menimcha bajariladi. Chunki mana bu minus 1 uni mana shu berilgan A ning o'rniga bergan qiymatimiz agar toq bo'lsa, uni nima qiladi? Juftga aylantiradi minus 1. Agar mana bu o'zi esa toqligicha turibdi. Mahrajimizda necha? 3 ko'paygan 2 degan, 2 ko'paygan 3. Bittasi juft, bittasi toq. Toq bilan juft qisqarib ketadi, juft bilan toq qisqarib ketadi. Natijada doim butun son chiqadi bu yerda. Misolchi tekshirib ham ko'raylik. 2 bersam bajaradimi? 2 ning kvadrati nechi? 4. 1 ni aytsam necha? 3. 2 ni 3 ga ko'paytsam 6 albatta bo'ladi. 2 da ham 3 tachi. 3 bersam endi A ning o'rniga. 3 ning kvadrati 9, 1 ni aytsam 8. Demak, 8 mana 3 bilan mana 3 qisqarganda 8 mana 2 qisqarganda yana butun musbat, bunda ham bajarilyapti, bunda ham bajarilyapti. 4 bersamchi, A teng 4. 4 ta bajarilmadi bo'yapti narginda. 4 ning kvadrati 16 minus 1 15. 15 bilan 3 qisqaradi. 4 bergan mana bu A ni 4 bilan 2 qisqaradi. Demak, bunda ham bajarar ekan. Demak, do'stlar, 100% to'g'ri javob bu yerda C javob ekan. Menimcha tushundilaring deb o'ylayman. Misol uchun A ning o'rniga toq son bersak, bittasi toqligini saqlab turadi qavsning tashqarisida qiymati, qavsning ichida qiymati esa uning toq son bo'lsa minus 1 uni juft songa aylantirishni bajarib beradi. Demak, eng to'g'ri javob C javob ekan do'stlar. Xo'p, 43-misolimizda aytilyapti, xaritada 2 ta shahar orasidagi masofa deyapti. Xaritada 4,5 santimetr chizilgan deyapti. Xo'p, es xarita deb qo'yaylik. Bu 4,5 santimetr ekan. Xo'p, teng deyapti. Xaritaning masshtabi, ya'ni masshtabi deganda mana shu 1. Mana bu nechta nol mayda? 1 2 3 4 5 6 2 million marta kichraytirilgan ekan. Ana shu misol uchun orasidagi masofani, ikkita haqiqiy realni shaharlar orasidagi masofani 2 million marta kichraytirilganini tushuntiramiz bu yerda. Tushunasizlar do'stlar. Masshtabi deyilganda, ya'ni 2 million marta kichraytirilgan variantini chizilgan ekan xaritaga. Bo'lsa deyapti, shaharlar orasidagi haqiqiy masofa necha kilometrga teng bo'ladi deyapti do'stlar. Mana buni avvalambor kilometrga o'tkazib olamiz. Xaritadagi chizmadagi
haqiqiy ana chizmadagi masofasini. Ya'ni 4.5 santimetrni metrga o'tkazish uchun nima qilaman? 100 ga bo'laman. Demak, 10 üstü minus 2 metrga aylandi bu. Endi buni kilometrga aylantirish uchun nima qilaman? 4.5 ko'paygan 10 üstü minus 2 bo'lsa, bilasizlar, metrni kilometrga o'tkazish uchun 1000 ga bo'lishim kerak. Ya'ni 10 üstü minus 3 kilometr bo'ldi. Endi bu teng 4.5 ko'paygan 10 üstü minus 5 kilometrga teng ekan do'stlar. Mana shunga teng ekan xaritadagi kilometri. Endi uni realni metrini topishimiz uchun nima kerak qilishimiz kerak bo'ladi? X realnisini, S masofani. O'sha nech million marta kamaytirilgan bo'lsa, o'sha nech million martani nima qilishimiz kerak? Xaritadagi ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni 4.5 ko'paytirilgan 10 üstü minus 5 ga ko'paytirishimiz kerak. Mana bu maktabini, ya'ni ko'paytirilgan 2 ko'paytirilgan 10 üstü nechta 6 ta 0 bor ekan, 6 ga mana shunga ko'paytirsak, realning masofasi kelib chiqadi. Demak, mana bu bilan mana bu qisqartsa, 2 ni 4.5 ko'paytirsam 9, mana bu bilan bitta qisqartirilgan bitta 10 qolgan ko'paygan 10. Ko'paytirsam nechiga teng? 90 ga teng. Demak, haqiqiy masofasi 90 kilometr ekan shaharlar orasidagi masofa. Va bunday degan javob mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak, 44-misolimizga qaraymiz. Xo'p. Bu yerda ham aytilyapti, xaritada deyapti, 3.5-3.6 santimetr uzunlikdagi kesmaga 72 kilometr masofa mos keladi deyapti. Agar deyapti, xaritada ikkita shaharlar orasidagi masofa deyapti. Es xarita deb qo'ying. 12.6 santimetr bo'lsa deyapti u bo'lsa. U orasidagi masofa necha kilometrga teng deyapti? Haqiqiy hayotdagi masofasi necha kilometrga teng deyapti? S deb qo'yib buni so'roq. Buning uchun nima? Mana bu yerda bizga berib qo'yibdi. Mana bu 3.6 santimetr hayotda realni 72 kilometr masofaga to'g'ri keladi deyapti. Undan biz nima topib olsak bo'ladi? Masshtabini topib olsak bo'ladi. Demak, masshtabini topishimiz uchun nima qilamiz? S masshtab deb qo'ymasam, masshtab deb M harfi bilan belgilab qo'yalik, ikki tenglik. Uning uchun mana shu 72 kilometrni bo'lishimiz kerak bo'ladi. Nechaga? 3.6 santimetrga. Demak, 72 ko'paytirilgan ikkalasini bir xilga o'tkazib olishimiz kerak. Masalan, yo metrga yo kilometrga. Ikkovini metrga o'tkazib olsak, 72 ko'paygan 10 üstü 3 desam, u nima bo'ldi? Metrga aylandi. Taqsim. Necha 3.6 santimetr, santimetrni metrga o'tkazish uchun 10 üstü minus 2 deyman. Metr bo'ldi. Tenglik. Masshtabini aniqlayapmiz. Metrlar qisqarib ketdi. Xo'p, 72 ni 3.5 ga bo'lsak nechiga teng? 20 ga teng. 20. Xo'p, mana bu minus 2 suratga chiqib 3 ga qo'shilib 10 üstü 5 hosil bo'ladi. Demak, nechiga ekan bu? 2 ko'paygan 10 üstü 6 ga teng ekan masshtabi do'stlar. Demak, masshtabini topib oldik. Realni hayotdagi masofani topish uchun endi nima qilamiz? Chizmadagi masofasini hayotdagi masofaga masshtabiga ko'paytirsak, uni hayotdagi masofasi kelib chiqadi. Demak, 12.6 ko'paytirilgan. Mana buni nima qilamiz? Avval kilometrga o'tkazib olamiz, chunki bizdan kilometrda so'rayapti masofani. Demak, 12.6 10 üstü minus 2 desam, nima bo'ldi? Metrga o'tdi. Endi kilometrga o'tsam, tenglik 12 10 üstü 6 ko'paytirilgan 10 üstü minus 3 bo'ladi-da, minus 3 qo'shilib minus 2 ga minus 5 kilometrga teng bo'ldi. Endi mana shu narsani olib kelib, maniga 10 üstü minus 5 yozaman. Va ko'paytirilgan masshtabi, ya'ni 2 ko'paygan 10 üstü 6 tenglik. Mana bu bilan mana bu qisqarsa, 1 ta 0 bu yerda qoladi, 1 ta 0, ya'ni 10 qoladi. 10 ni mana bunga ko'paytirsak, 126 ko'paytirilgan 2. 126 ni do'stlar 2 ga ko'paytirsak nechiga teng bo'ladi? 6 ga 12 ni 2 si 1 yotda, 2 ga 4, 1 ni qo'ysam 5. Demak, 252 ga teng ekan, ya'ni 252 kilometr ekan hayotdagi masofasi. Xo'p, bu javob esa mana Y javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 45-misolimizda aytilyapti. Fermer dehqon deyapti. 4 va 5 sonlariga
proporsional yerga bug'doy va paxta ekdi deyapti. Agar deyapti 15 gektar yerga paxta ekkan bo'lsa, u necha gektar yerga bug'doy ekkan deyapti. Demak, birinchi bug'doy va paxta. Demak, paxtamiz 5 ga proporsional ekan gektar, ya'ni 5 ko'paygan noma'lum x ekanda proporsional bu teng ekan 15 gektarga. Demak, shunda biz nimani topamiz? X x teng x noma'lum program proporsional sonni. Ya'ni 15 ni 5 ga bo'lsak 3 ga teng. 3 ga teng ekan. Demak, bug'doy ekilgan joy esa nechiga teng bo'ladi shunda? 4 ko'paygan u ham x, ya'ni bir xil songa proporsional bo'ladi. 3 ni 4 ga ko'paytirsam 12 gektar yerga bug'doy ekkan ekan dehqon bobomiz. Demak, 12 degan javob esa mana Y javobga keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 46-chi misolimizga e'tibor qaratamiz do'stlar. Xo'p, bu yerda aytilyapti. Xo'p, 1 litr dengiz suvida deyapti, o'rtacha. Mana shu milligramga teng bo'lgan oltin bor deyapti. U 1 litr 1 kilometr kub dengiz suvida necha kilogram oltin bor deyapti. Endi buni sal yaxshilab boraylik. Massasini misol birinchi holatdagi tillani massasi. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta son ekan. Ya'ni 10 üstü minus 5 milligram ekan. Buni bizdan nima so'rayapti? Kilogram so'raganligi uchun bir kilogramga o'tkazib olaman. Mana millimiz nimani beradi? 10 üstü minus 3 ni beradi. Mana bu gramimiz nima beradi? 10 üstü yana bitta minus 3 ni beradi. Demak, 10 üstü minus 5 ko'paygan 10 üstü minus 6 kilogramga aylandi bu. Tenglik. Demak, 10 üstü minus 11 kilogram oltin olarkanmiz 1 litr suvdan. Endi qaranglar do'stlar, 1 litr degani kilometr kubda hisoblaydigan bo'lsak, kilometr kublarda. 1 litr deb biz do'stlar har birta tomoni kub ko'rinishda bo'lgan 10 santimetrdan bo'lgan idishdagi suvga 1 litr suv deymiz. Ya'ni mana bu ham 10 santimetr, mana bu ham tomoni ham 10 santimetr, mana bu ham 10 santimetr. Demak, 3 tomonining ko'paytmasi nechiga teng? 10 üstü 3 santimetr kubga teng bo'lgan narsa bu 1 litrga teng ekan. Demak, 1 litrimiz teng ekan. Nima qilishim kerak buni? Endi mana bu yerda yozgan kilometr kub, kilometr kubga o'tkazishim kerak. 10 üstü 3 ko'paygan. Endi bu santimetr kubmi, santimetrni metrga o'tkazishim uchun nima qilishim kerak? 10 üstü minus 2 ko'paytirishim kerak edi. Endi mana bu kub bo'lganligi uchun minus 2 nima bo'ladi? 10 üstü minus 6 ga aylanib qoladi. Bu metr kubga aylandi endi bu. Tenglik mana bu bilan mana bittasi 3 tasi qisqarsa 10 üstü minus 3 teng metr kubga. Endi bunu men kilometr kubga aylantirishim kerak. Endi kilometrni kilometrga aylantirish uchun 10 üstü minus 3 ga ko'paytirishim kerak edi. Endi mana bu yerda yana 3 bo'lganligi uchun 3 barobar ortib ketadi. 10 üstü minus 3 ko'paytirilgan 10 üstü minus 9 bo'lib qoladi endi. Bu kilometr kubga aylandi. Tenglik. Demak, 10 üstü minus 12 kilometr kubga teng ekan 1 litr suvimiz. Endi buni aniqladikmi? Aniqladik. Kilogramini aniqladik mi? Aniqladik. Endi nima qila olamiz? Bemalol proporsiya qilib, proporsiya qilib. Ularning mana shu 1 kilometr kubdagi dengiz suvida necha kilogram oltin bor ekanligini aniqlasak bo'ladi. Demak, yozamiz birinchi litrni, ya'ni 10 üstü minus 12 kilometr kub, teng bo'ldi 10 üstü minus 11 kilogram oltinga. Endi shunda 1 kilometr kub suvda qancha oltin bor deyapti, ya'ni noma'lum bo'lgan x oltin bor deylik. Proporsiya qilib buni bunga ko'paytiramiz do'stlar. X ni 10 üstü minus 12 ko'paytirsam x ko'paygan 10 üstü minus 12. Tenglik 10 üstü minus 11 ga mana 1 ni ko'paytirsam 10 üstü minus 11 ligacha qoladi. Shunda x teng 10 üstü minus 11 taqsim 10 üstü minus 12 qoldi. Tenglik bu nima degani? 10 üstü minus 11 ko'paygan 10 üstü 12 degani. Hop, mana bu bilan 10 bittasi ketsa 10 tasi 10 qoladi, faqatgina 10. Demak, 10 kilogram oltin olsak bo'lar ekan do'stlar. Kilogram kilometr deb qo'ydim, kechirasiz, o'chirib qo'y.
10 kilogram altın olsak bo'larkan. Bu degan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 47-misolda aytilyapti-ki, shahar orasidagi masofa 200 kilometrga teng deyapti. Xo'p, maktabi 1 taqsim 2 million maktabli xaritada bu masofa necha millimetrga teng bo'ladi deyapti. Uning uchun mana buni millimetrga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Demak, 200 ko'paytirilgan. Mana buni metrga o'tkizsak, nima bo'ladi? 10 ustiga 3 qo'shiladi, to'g'rimi? 10 ustiga 3 ko'paygan. 10 ustiga 3 ko'payatda bu metrga aylandi. Endi metrni millimetrga o'tkazish uchun yana 10 ustiga 3 ko'paytirishim kerakmi? 1000 ga ko'paytirishim kerak, ya'ni 200 ko'paygan 10 ustiga 3 ko'paygan 10 ustiga 3 millimetrga aylandi o'zi bu tenglik. Demak, 200 ko'paygan 10 üstü 6 mm'ga teng ekan masofasi. Endi buni maktabda, ya'ni xaritadagi ko'rinishi necha metrga teng ekanligini aniqlash uchun S xarita deyman-da. Mana shu 200 ko'paygan 10 üstü 6 ni ko'paytirib qo'yaman. 1 taqsim nechiga? 2 ko'paygan 10 üstü 1, 2, 3, 4, 5, 6 ga. Ya'ni 10 üstü 6 ga ko'paytirib qo'ysam, xaritadagi masofasi kelib chiqadi. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketadi. Bu bilan bu qisqarib ketsa 100 mm'ga teng ekan xaritadagi masofasi. 100 mm degan javob esa do'stlar mana A javobda keltirilgan. 48-misolimizda aytilyapti. Tiko avtomashinasi deyapti. 100 kilometr yo'lni o'tish uchun deyapti. 5.8 litr yonilg'i sarfladi deyapti. Xo'p, qaranglar, yozamiz. 100 kilometr masofani bosish uchun 5.8 litr yoqilg'i sarfladi deyapti. Xo'p, u deyapti, 8.7 litr yoqilg'i bilan avtomashina necha kilometr yo'l yuradi? Ya'ni masofasi bu yoqda S tengda, bu teng bo'lsin 8.7 litrga. Endi mana shu yerda proporsiya qilib buni bunga ko'paytirsak nima kelib chiqadi? Mana natijada noma'lum bo'lgan S kelib chiqadi. Demak, S teng bo'ladi 8.7 ko'paygan 100 100 esni mana buni ko'paytirsam 5.8 bo'lgan. Uni nima qilaman? Mahrajiga o'tkazib yuboraman 5.8 deb. Tenglik mana virgullar surilsa 87 0 0 bo'lib qoladi taqsim 58. Demak, mana buni mana bunga bo'lsak 1.5 ga teng. 1.5 ni 100 ga ko'paytirsak 150 ga teng do'stlar. Demak, 150 kilometr yo'l yurarkan do'stlar. 150 kilometr degan javob esa mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 49-misolimizda aytilyapti. Bir kombaynchi deyapti, bug'doy zorning deyapti. 9 dan 2 qismini haydadi deyapti. Bug'doy zorning ikkinchisi esa deyapti, 3 dan 2 qismini bug'doy zorni o'rib oldi deyapti. Bug'doy zorda qancha qismi o'rilmay qoldi deyapti. Endi do'stlar, mana bunday ko'rinishdagi bug'doy zor bo'lgan bo'lsin. Endi bug'doy zorni qancha ekanligini bilmayman. Shuning uchun buni noma'lum bo'lgan x bilan belgilayman. Endi x bilan belgiladimmi? Xo'p. X bilan belgiladimda endi bug'doy zorda qancha yer qolgan? Uni bilmayman. Misol uchun yarmini o'rishganda, misol mana bu yerga kelishdida o'rib, mana bu yerda y bo'lgan qism qolib ketdi. Y ni topishim uchun men nima qilaman? Jami bo'lgan, noma'lum bo'lgan x dan ayriyman ularning o'rgan joyini. Xo'p, umumiysidan birinchi kombayn, ya'ni x dan ayribdi, o'ribdi 9 dan 2 qismini. Mana shu umumiy yerning 9 dan 2 qismini ayribdi plus ikkinchi kombayn esa umumiy yerdan 2 taqsim 3 qismini o'ribdi. Mana shuncha qismini o'rib olishdi. Demak, mana shuni yetsam, yerda qancha yer o'rilgan, ya'ni qancha ekin maydoni qolib ketgan, ya'ni o'rilmasdan. Ana shu kelib chiqadi. Demak, mana bunga umaraj 3 degadi. 3 kere 2 6, 2 ni qo'ysak 8. Demak, x - 8x = 9.
Demek ki maraj bilsen bunu 9 tegedi. 9 minus 8. X taksım 9 geteyim. Demek dostlar, 1 taksım 9 kısmı uğrulmayı kop getirdik maydanımızın. Demek bu cevap ise bana B cevabda getirilgen. Hop, 50-ci misalımızda etiliyordu. Ketmek et kelgen deyapti. 7'ye bölünücü deyapti. 2 son kvadratlarının ayırması deyapti. Mana şunga teng. Şu sonlarının kattasını toping deyapti. Endi dostlar qaranglar. Birinci ketmek et kelgen son. Misal için x ko'paygan 7 sonu bo'ladi. Çünkü 7'ye bölünler deyapti. İkincisi ise qanaqa son bo'ladi. X 7 plus ketmek et kelgen deyapti ki 7'ye ortgan yani. 2-3 ham 7 ga bo'linish uchun plus 7 bo'ladi. Endi mana buni a deb belgilasam-da, mana nima bo'ladi? A plus 7 bo'lib qoladi. Mana shunday ko'rinishda endi men hisoblayman buni. Xo'p, kvadratlarning ayirmasi, kvadrat ayirmasi 339 ga teng bo'libdi. Demak, birinchi katta hadini toping deyapti. Demak, bizdan mana buni so'rayapti do'stlar, a plus 7 ni. Demak, a plus 7 ning kvadratidan ayrılganda A'nın kvadratını 931 çıkıptı. Bunu kvadrat koşursam A kvadrat plus 14 A plus 49 minus A kvadrat teng 931 ge. A kvadratlar ayrılıp ketti. Endi qarayla 14 A teng 49 bir koysa ne bo'ladi? Minus bo'lib o'tadi. Demek, ayırsak 931'dan 49'ın 882 geteyim. 882. 14 ge bulsak 882'ni. A teng buladı. Neçige? 63 ge. Demek, birinci hadımız 63 bulgan iken, yani ondan kattıra hadımız ise 63 plus 7. Yani 63 ge koşarkenimiz 7'ni. Demek, 70 ge teng bulgan iken katta sonumuz. 70 degan javob esa mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak do'stlar, shu yerda darsimizni yakunlaymiz. 51-chi misolni mana shu darsligimizning 6-qismida ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ungacha esa xayr, sog'omon bo'linglar.